Sizlarga men bir murojaat bilan chiqqanim. Bir ota-onasi deb chiqdim. Shu vaqtgacha keldim, shu yergacha keldim. Shu o'g'limni oyoqqa qo'yish uchun Hindistongacha keldim. Juda ham ko'p odamga murojaat qildim. Mana bu qo'limdagi temirchi javoblari. Ilojim sizlarga murojaat qildim. Iltimos qildim. 5 ming bo'lsa ham tashlaydi. 10 ming bo'lsa ham beringlar dedim. Shu o'g'limni oyoqqa qo'yib ketay deb murojaat qildim sizlarga. Shunchalar ham befarq bo'lasizlarmi? Akalar, opalar, 5 ming, 10 ming qayda qolmaydi. Shu yerga davolanishimiz uchun odamlardan yalnayapman, iltimos qilyapman. Iltimoslardan befarq bo'lmanglar. Şu o'g'lim sizlar tufayli shu yerda yurib chiqib ketsa, yurib borsin.